Xunuk ayol bo'lmaydi, просто o'ziga qaramaydigan ayol bo'ladi. Pul bermaydigan erkak bo'lmaydi, pul ololmaydigan ayol bo'ladi. Tushundingizmi? Tushuntira oldimmi? O'sha erkaklar yurib ketayotgan bo'lsa, o'sha ayol pul ola olyapti уход qilgani uchun. Chiroyli bo'lgan erkaklar chiroyli yuzni yaxshi ko'radi, chiroyni yaxshi ko'radi, chiroyli narsalarni yaxshi ko'radi. Qarasin ayollar, o'zini sevsin, go'zal bo'lsin. Ухоженный ayol bilan не ухоженный ayolni farqi nimada? Ухоженный ayol o'zini yaxshi ko'radi, o'ziga уход qiladi. Не ухоженный ayol faqat xafa bo'lmanglar, bizani O'zbekistonda mana shunaqa narsa bor. Endi bizani o'zbeklar, O'zbekiston demayman, o'zbeklarda biza shunaqa oilasevar, mehnatkash, o'zimizni unutgan holda butun erparvar, qaynonaparvar, onaparvar, otaparvar, lekin bular hammasi biza o'zimizni unutgan holatda emas, hammasi bo'lishi kerak. Hammasini o'zini unutmagan holda qilish kerak.